Assalomu alaykum hurmatli tumandoshlar. 2025-yil kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligi to'g'risida qilingan ishlar to'g'risida quyidagilarni ma'lum qilaman. Yil boshida tumanimizda 1700 ta kambag'al oila, 6800 nafar oila a'zolari aniqlangan bo'lib, kambag'allik darajasi 8 tashkil qilgan edi. Tumanda 2025-yil 670 ta oila, 3076 nafar oila a'zosini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha chora-tadbirlar qilib oldik. Jumladan doimiy ishga joylashtirish hisobida 248 ta, tadbirkorlikka jalb qilish hisobida 300 ta, qishloq xo'jaligini rivojlantirish hisobida 35 ta, kasb-hunarga o'qitish bandligini ta'minlash hisobiga 14 ta, boshqa yo'nalishlar hisobiga 76 ta kambag'al oilalar a'zolarini kambag'allikdan chiqarish rejasi qilib olingan. Joriy yilda 653 ta oila, 3014 nafar oila a'zolariga xizmat ko'rsatilgan bo'lib, rejamiz 105% ga bajarildi. Jumladan doimiy ishga joylashtirish hisobida 444 ta, imtiyozli kredit hisobida 251 ta, subsidiya ajratish hisobida 23 ta, kasb-hunarga o'qitish va tadbirkorlik jalb qilish hisobida 71 ta, tadbirkorlikka jalb qilish orqali 637 ta kambag'al oilalarga xizmat ko'rsatildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 23-sentyabrdagi kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi 330-sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 30-noyabrdagi 199-sonli majlis bayoniga asosan Kogon tumanimizda 3 ta mahalla tanlab olinib, ushbu mahallalarga borib, mahalla fuqarolar yig'ini aholisi, mahalla faollari va keksalar bilan uchrashib, tomorqalarni sug'orish, suv bilan ta'minlash infratuzilmasi talablari borligi aniqlandi. Jumladan sug'orish tizimini yaxshilash bo'yicha 3 ta loyiha 10 milliard 600 million so'm rejalashtirilgan. Dastur doirasida 3 ta og'ir mahallani sug'orish va elektr energiya ta'minlashni yaxshilash uchun respublika byudjetidan 10 milliard so'm pul mablag' ajratildi va 10 milliard so'mlik mablag' ishlari bajarildi. Natijada 2200 ta xonadon sug'orish tizimi yaxshilandi. Tomorqani sug'orish va suv bilan ta'minlash uchun obyekt tanlab, bugungi kunga qadar 10 milliard 400 million so'mlik qurilish ishlari bajarilib, ushbu obyektlarda jami 10 milliard 400 million so'mlik mablag' moliyalashtirib berildi. Jumladan 12,5 kilometr sug'orish tarmoqlari betonlashtirib to'liq yakunlandi. Buning natijasida aholining tomorqa yerlarini sug'orish tizimi yaxshilab, 2230 ta xonadon, 22 gektar tomorqa yerlari 2-3 marta hosil olish va tomorqadan daromadini 1,5 milliondan 6-7 million so'mga yetdi. Tumanda birinchi bosqichda yanvar-iyun oylarida jami 549 ta kambag'al oilalarda 109 nafar, ikkinchi bosqichda viloyat tuman darajasida 47 nafar rahbardan 135 nafar qizil toifada kambag'al oilalar biriktirildi. Tumanda bahorgi mavsumda 170 ta ixcham issiqxonalar tayyorlab, kambag'al oilalarning daromad manbalarini oshirish va tadbirkorlikni boshlash uchun kreditlar berildi. Mazkur tajribani davom ettirish holda sentyabr oyida 250 ta ixcham issiqxonalar markazlashgan holda tayyorlanib, kambag'al oilalarga o'rnatib berildi.